assalomu alaykum hammenglarga universal oshxona kanaliga xush kelibsizlar uzoq tanaffusdan so'ng universal oshxona kanali o'z ishini davom ettirishni boshladi intizorlik bilan kutgan muxlislarimizga alohida kattakon rahmat inshaalloh bu yog'iga yangi taomlar yangi salatlar yangi retseptlarni birgalikda tayyorlaymiz degan umiddaman bugun sizlar bilan мужской каприз salatini tayyorlaymiz Juda ham oson va to'yimli salatlardan bittasi bizga mayonez ozgina qazi indeyka go'shik tuzlangan kolbasa va garox kerak bo'ladi sir birinchi ishimizni qazini pare kesib olishdan boshlaymiz hamma mahsulotlarimizni somoncha qilib to'g'raymiz to'rt millimetr atrofida juda judayam mayda bo'lib ketishi kerak emas o'z nomi bilan salatimiz erkaklabop to'yimli endi tuzlangan kolbasamizni kesib olamiz yog'sizidan foydalanasizlar albatta yog'li emas qazini ham yog'sizrog'idan olasizlar buni ham somoncha qilib to'g'rab olamiz Endi indeyka go'shtini ham to'g'raymiz indeyka go'shti bu kurka go'shti tuzlangan kurka go'shti buni ham somoncha qilib to'g'rab olamiz hammasini bitta idishga solamiz sir bir yuz ellik gramm yoki ikki yuz gramm solsanglar ham bo'ladi yaxshi ko'proq xohlaganlar ikki yuz gramm soladi man yuz ellik gramm sir ishlatdim sirni ham qattiq sortidan ishlatasizlar buni ham somoncha qilib to'g'rab olamiz hammasini solganimizdan keyin yarim bonka garoximizni solamiz ozgina mayonez man mayonez kamroq ishlataman xohishinglarga qarab ko'proq solishinglar mumkin yaxshilab hammasini aralashtiramiz salatimiz tayyor bo'ldi deyarli tarelkaga solib salat paylari bilan dasturxonga tortishinglar mumkin yoqimli ishtaha keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar rahmat